Aleyküm. Foreign Intelligence. Jahongirga nega bizni ko'plab odamlar siyosatdan o'zini olib qochadi? Qorni to'ysa bo'ldi. Qozog'iston haqida fikr bildiring desam, har 10 ta odamni 6-tasi men siyosatga aralashmayman deydi. Chunki siyosat jonini olib qo'yganda. Endi agar to'g'risini aytsangiz, hamma uyda azaldan o'rgatiladi. Siyosatga aralashma. Hammaga, kattalarga qarshi gapirma, o'ynashmagin arbob bilan, arbob urar har bob bilan deb aytib kelingan va amalda ham odamlar shuni ko'rgan. Amalda ham haqiqatdan gapirsa, tamom, shu odamni bo'g'ib tashlashgan. Mayli, qarangiz, men bugun 2-3 ta xato oldim O'zbekistondan. Endi uni hozir o'qib bersam, bechoralarga ham jabr bo'ladi. Bittasi aytyapti, unaqangi yomon yozmayman izohlarda deydi, yaxshi izohlar yozaman deydi. Hakikaten sayfasini kirib ko'rsam, yaxshi yaxshi narsalar yozilgan. Men deydi Toshkentdagi falon tumanda deydi namoziga telefon qilib chaqirishdi. Ichki ishlar bo'limiga bu mahallamiz nazorati telefon qilib shuyoqqa bor deb aytdi deydi. Kelsam ishga keluvdim, meni chaqirishdi deb aytsam, ikkinchi qavatga chiq deb dedi. Ikkinchi qavatga chiqsam, odamlar rosa navbatda turibdi, qator bo'lib. Kelsam dedi, eshik ham ochiq. Haligi ichkarida 2 ta odam hamma bilan bitta bitta gaplashyapti dedi. Bittasi baqirib baqirib gapiradi, bittasi yumshoq yumshoq gapiradi dedi. Bildim endi shu yerga chaqirgan. Ham boshqalardan ham so'rasak, ha shu suhbatdan o'tkazyapti. Xullas dedi, kutdim rosa, bir necha soat kutdim dedi. Navbatim kelgandan kirdim. Kirsam, nima yozib yuribsan? Yana Qozog'istonmi? Yo'q, men Qozog'iston haqida hech narsa yozmadim. Nima, sen bizni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Oy baqa, degan gap. Hali pechat qilib, print qilib olingan qog'ozlarni bunday yoqdi. Ko'ring, man hech unaqangi gaplar yomon yozganim yo'q. Man doim yaxshi narsa yozaman. Desam de o'qib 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 hakikaten sen nimaga chaqirtdilar derkan. Ha bo'pti, shunday bo'lsa ham mayli, baribir mana sen ham bitta tushuntirish xati yoz debdi. Hammadan shunaqa qilib tushuntirish xati yozib olayotgan ekan. Qozog'iston masalasida gapirmayman degan. Aynan. Albatta-da bundan keyin siyosat bilan shug'ullanmaydi. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerdan ushlab o'tiribdi. Bu rejim mana shu azaldan shunday qilib kelgan. Ana endi bugun ham shunday, bunaqada nima bo'ladi? Erta bir kun Xudo ko'rsatmasin, bir narsa bo'lsa hukumatni himoya qilmaydiku bu bular hammasi. Endi shu yigit manga yozgan yigit yozyaptiki, nima desa desin, man endi bu yerdan ketaman. Ketmasam bu yerda men hayotim, kelajagim yo'q deb yozyapti, ko'rdingizmi? Nahotki shunga aqli yetmaydi. Anavi ichki ishlarda o'tirganlarni yoki undan tepadagilarni ta'sir aks ta'sir bo'ladi. Shunaqa qilib endi har bitta odamni chaqirib, mana shunday qilib qo'rqitib, undan haligi tushuntirish xatlari olib shunaqa qilaversa. Kim siyosat bilan shug'ullanadi ki? Ammo lekin har bir odam siyosat bilan shug'ullanmas ekan, bu mamlakat doim diktaturani qo'lida qoladi. Mana yozib qo'yinglar shuni. Har bir odam siyosat bilan shug'ullanmas ekan, u mamlakat diktaturani qo'lida qolaveradi.